Barchangizga yalangalar, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini O'tkirbek. Aziz obunachilar, Bek Buxoro jamoasi, Bek Buxoro kanali admini sizlarga har doim kerakli bo'lgan, foydali bo'lgan videoroliklarni chiqarishga davom etamiz. Xo'p, ko'rib turgan mana shu Lacetti avtomashinamiz sizlarning xizmatlaringizga bo'ladi. Buxorodan Toshkentga, Toshkentdan Buxoroga. Agar ish bilan boraman deb yo'llab bo'ladigan bo'lsa, taksi xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu Lacetti avtomashinasini taklif qilamiz. O'zimga tegishli bo'lgan inson. Hech qanday aldam-qaldam hech narsasi yo'q. Pochta bo'ladimi, odam bo'ladimi, borib kelish bo'ladimi, barchasiga bemalol. Misol Toshkentdan yuk yubormoqchimisiz, pochta yubormoqchimisiz yo'q, Buxorodan pochta yubormoqchimisiz Toshkentga? Ekranda telefon nomerlarini qoldiraman. Ko'rasizlar, ma'qul bo'lsa shu avtomashinaning xizmatidan foydalanishlaringiz mumkin. Bek Buxoro kanalidan desangizlar, ikki tomonga ham skidka qilib beriladi. Buxorodan Toshkentga, Toshkentdan Buxoroga. Obязательно aytishlaringiz kerak, lekin kanal nomidan Bek Buxorodan. Hozir sizlarga avtomashinamni ko'rsatib o'taman. Mana shuna yozni jazirama kuniga konsonerlari bor. Konsoner Buxorodan borib Toshkentga kirib olgancha o'chmaydi. Xo'p, adresdan adresgachami? Adresdan adresgacha uyingizdan olib Toshkentdagi adresingizgacha yetib qo'yiladi. Qaytishga ham Toshkentdagi adresdan Buxorodagi adresgacha ketirib qo'yiladi. Qani videoga marhamat. Mana aziz obunachilar, mana shu Lacetti avtomashinamiz sizlarning xizmatlaringizga Toshkentdan Buxoroga, Buxorodan Toshkentga qatnaydi. Mana o'zimga tegishli bo'lgan odam ishonchli 100% pul pochta bo'ladimi, buyumlar bo'ladimi, bemalol xizmatdan foydalanishlaringiz mumkin. Agar o'zingiz ketmoqchi bo'lsangiz yoki kelmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, yozni mana shunaqangi jazirama kunlariga avtomashina 100% konditsioner bilan jihozlangan, konditsionerlari o'chmaydi. Bek Buxoro kanalidan ko'rib shu xizmatdan foydalanaman degan yurtdoshlarimiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol. Adresga keladigan bo'lsak, adresimiz Buxoro viloyati Peshku tumani. Atak Buxoro shahardan, boshqa rayonlardan ketmoqchi bo'lsangiz ham farqi yo'q. Uyingizdan olib Toshkentdagi adresingizgacha yetib qo'yiladi. Bemalol Bek Buxoro kanali sizlarga tavsiya qiladi. Ishonchli garantinli texnika. Xo'p, mana endi avtomashinamiz ichki salonlarini ko'rsatib o'tamiz. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiyadan oynalar knopkada muzikalari bor. Xo'p, konsonerlar bor, mana ishlab turibdi konsoner. Muzika bor, aytgan muzikalarni qo'yib beralar. Xo'p, mana konsoner ishlab turibdi. Chuqurlar kiygizilgan, mana orqadagi passajirlarga tonirovkalar tortilgan. Xo'p, mana 12 yillik stajga ega shofyor akamiz. Bemalol xizmatlaridan foydalanishlaringiz mumkin mana. O'zlaringiz ko'rib turibsizlar, konsonerlar 100% ishlaydi. Xo'p. Agar telefoningizga ma'qul bo'ladigan, o'zingiz eshitib ketadigan muzika bo'ladigan bo'lsa ham, aux-pauxlar bor mana. Xo'p. Aka, men xarid o'sha mijozlar o'zi telefonimdan muzika qo'yib ketaman desa ham farqi yo'q-a. Aux-lar bor. Lux. Как положено, bemalol Bek Buxoro kanali tavsiya qiladi. Ikkilanmasdan turib foydalanishlaringiz mumkin. Mana orqadagi o'tirib ketadigan mijozlarimiz uchun pozitsiyasi 2 mana. Xo'p. Chixolki. Ha, oldinga ham tonirovka tortiladi, nasib bo'lsa. Xo'p. Pochta deysizmi? Odam deysizmi? O'zingiz borib kelasizmi? Bemalol. Keyin undan tashqari eng og'riqli nuqta, aka obunachilarimizni musofirdan keladigan akalar, ukalar, o'g'illar bo'lishi mumkin. Sizga telefon qilsalar, o'zingiz borib aeroportdan, Toshkent aeroportidan, aytaylik Samarqand aeroportidan etib qo'yish va kutib olib kelish xizmati ham bor. Telefon qilsalar, aka shunday shunday. Palon vaqtga odamim kelib tushadi Toshkentga, aeroportga, Rossiyadan yoki boshqa davlatdan. Kutib oling, olib keling desalar ham imkoni bor. Xullas kalom, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kanal nomidan aytsangizlar, skidkalar qilib beriladi. Pochta, odam, tosh xizmati. Adresdan adresgacha. Buxoroni qaysi viloyat tumandan bo'lishidan qat'iy nazar bemalol olib borib olib kelinadi. 12 yillik stajga ega shofyor akamiz. Ishonchli, Xudoga shukur. Mana o'zim ham Toshkentga ketadigan bo'lsam, mana shu texnikani xizmatidan foydalanaman. Sizlarga o'zim foydalangan, o'zim uverim bo'lgan texnikani xizmatini sizlarga tavsiya qilaman.
ko'p. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.